billai min shayton rojim ey payg'ambarimni ayollari payg'ambarimiz alayhissalomni ayollarini biz tinov kuni gaplashdik a ularni eslaganimizda de, onam deb eslaymiz oysha onam hadicha onam deb shu onalarimiz haqida alloh taolo aytgan ekan ey payg'ambarimni ayollari sizlar boshqa ayollarga o'xshamaysizlar hech qaysi ayol kishi bu ummatda sizlarga yetolmaydi agar sizlar taqvodor bo'lsalaring payg'ambarimizni ayollariga alloh taolo nasihat qiladiki birov mabodo sizlarni ovozlaringni eshitib qoladigan bo'lsa begona erkaklar eshitadigan holatda sizlar gapirsalaring ovozlaringni eshitgan erkak sizlar haqlaringda qalbida kasali bor odamlar sizlar haqlaringda bir yomon narsani orzu qilib qolmaydigan qilib gapiringlar degan ekanlar mana shu nasihat bizni mana shu gapimizda agar ayollar eshitsa ular qulog'iga yaxshilab quysin va bug'doy joydagi erkaklar ayollaringa aytinglarki begona erkak kishi uyimizga chaqirib kelsa ayollarimiz ularga muloyim gapirmasin qanday oyisha onamiz roziyallohu anhu gapirsalar lablarini orasiga qo'llarini qo'yib gap rasululloh haqida bir narsa so'rasalar shuday qilib javob berarkanlar bu odamni gapi nima bunaqa bu odamni gapi bu ovozi bir narsami tiliga bir narsa bo'lganmi deb o'ylar ekan tashqarida eshitgan odam ayol kishini muloyim ovozini eshitgan narigi erkak menga muloyimlik qilyapti deb o'ylamasin ekan qarang qalbida marazi bor odamlar bo'ladi deydi xudoim mana shu maraz odamlar sizlar haqlaringda yomon o'ylab qolmasin marufa gapirsalaring ma'ruf chiroyli yaxshi gaplarni gapiringlar payg'ambarimiz alayhissalomni ayollari onalarimiz rasulullohdan keyin go'yoki bir rosa katta madrasa bo'lgan sahobalar ulardan keyingi avlod payg'ambarimizni ilmini o'rganish uchun bu joyga oqib kelardi onalarimizdan mas'ala so'ragan u so'ragan bu so'ragan qur'on so'ragan onalarimiz pardani orqasida odamlarga javob beraverardilar faqat sharti ulardan muloyimlik sezmasdi narigi odam ularda viqor sezardi onasidan gap eshitayotganday undan nasihat olayotganday eshitardiv <tuhu> <tuhu> mana shu oyatni bizni ayollarimiz eshitish kerak Va ey payg'ambarimni ayollari uylaringda qaror topinglar yana bir qiroatda vaqirnakelarkan qirna degani uylaring va qirna degani uylaringda viqor bilan o'tiringlar o'shaning uchun uyda o'tirgan ayollar viqorli ko'rinar ekan boshqalarga ularni hech kim behurmat qilolmas ekan bizni muslima ayollarimiz ko'chada viqor topishadi iloji boricha ko'chada o'tiriladiyu bizda ikkita uchta ayol to'planib ko'chada o'tiriladi mana shu ayollarimiz onalarimizga shu oyat xudoni nasihatini yetkazaylik ular o'sha to'plansa mayli faqat uylarida viqor qilishsin qo'ni qo'shnilar uylarida suhbatlashsin yaxshi gaplardan gaplashib o'tirishsin ular qachoniki ko'chada shu holatda o'tirarkan ham boshqa erkaklarni oldida ularni obro'si tushadi va allohni oldida obro'si tushadi alloh taolo aytadiki sizlar uylaringda hurmat topinglar menga ko'rdingizmi ey payg'ambarning ayollari ilgarigi vaqtlarda islom dini kelmasdan avval ayollar ochiq yurardi qanday ochiq o'zlarini begona erkak kishi ayol kishini sochini ko'rganda tomog'ini ko'rganda boshqa hozir biz ko'rib turgan ochiq joylarni ko'rganda erkak kishiga avtomat shaklda fikr keladi yomon fikr keladi bu erkak xohlaydimi xohlamaydimi farqi yo'q u erkak xoh taqvodor odam bo'lsin xoh betaqvo bo'lsin xoh yosh bo'lsin yoh katta qari bo'lsin o'sha yomon narsa avtomat shaklda kelaveradi bu ayol haqida yomon fikr kelaveradi alloh taolo aytadiki shunaqa vaqtlar bo'lgan u paytda islom yo'q edi meni odamlar bilmasdi hozir sizlar bildilaring men haqimda endi shunaqa ochilmanglar bugundan keyin deydi <laughs> begona erkak sizni ko'rganda hayoli bo'linadigan bo'lmasin rasul ey payg'ambarni ayollari sizlar namoz o'qinglar ro'za tutinglar zakot beringlar allohga va uni payg'ambariga itoat qilinglar onalarimizchi şey, rasulullohni mana sahobalarni haqida o'ylayapmizki judayam ajoyib rasulullohga tovbe bo'lganlara bir kunda bir soat yo ya yarim soat yoki ya boring besh soat rasululloh bilan birga bo'lsalar onalarimiz butun umr rasululloh bilan birga bo'ldilar va ajoyib narsa o'tib ketdi bularga masalan bir kuni payg'ambarimiz alayhissalom masjiddan chiqayotsalar ilgarigi ilgari chekkalarda ayollar uchun ham namoz joy bo'lardi ayollar ham namoz o'qirdi bitta joyga ip tortilgan ekan bu ip nima dedilar desa bu ip zaynabni ipi namozda uzoq turganidan yiqilib ketishdan qo'rqib shuni ushlab qoladi oyoqlari qaltirab ketganda shuni ushlab oladi degan ekanlar onalarimizni ibodatini ko'ryapsizmi rasululloh aytdilarki yo'q bunaqa qilmasin odam toqati yetadigan yani, ibodat qilsin u darajaga bormasin ipni olib tashlanglar dedilar o'sha qaltirab qoladigan paytda endi ruku qilaversin dedilar boshqalari ham shunday edi biz tepada uylaringda viqor bilan obro' topib hurmat topib o'tiringlar johillik dinsizlik ochiqligida ochiqlanmanglar oyatini endi nimasini qarang natijasini shunaqa qilsalaring nima bo'ladi alloh taolo ey payg'ambarni oilasi alloh taolo sizlarnidan qoralikni olib tashlamoqchi hamma ayollarga tegishli gap alloh bu narsani buyurgandan maqsadi sizlardan qoralikni olomochi sizlarni eng pokiza ayol qilmoqchi bizlarni ayollarimiz ham agar shunga itoat qilishsa ulardan alloh taolo rejisni olib tashlaydi qoralikni bu dunyoni endi gapi xoh odamlar u ayolni maqtasin xoh yomonlasin bu o'tkinchi dunyoku alloh maqtasin uni bizni qizlarimizni bizni ayollarimizni agar alloh maqtasa bormi alloh ularni poklasa bormi